Mana Tommini двойка sini qaranglar, nechi pul ekan, hozir ko'ramiz. 50 dollar bo'lgan ekan, hozir 17,93 ekan. Masalan, mana bu kurtka 21,43 ekan, qizlar. Mana bu Cartersniki 11 dollaru 43 ekan. Так, bunisini ko'ramiz. Bu ham kurtka. Hozir narxini ko'ramiz. 21,43 ekan, 93 ekan, qizlar. Narxi. Mana bu kurtochkani ham ko'ramiz hozir. Buniki ham shunaqa narx, 21 dollar. 22 dollar deylik. Shunaqa narxlar. Qizlar, davom etamiz. Sizlarga mana bu, ko'rasizlarmi, qizlarni ko'ylagi 9 dollaru 93 ekan. Так, mana buni ko'ramiz. Bu ham xuddi shunaqa narx. 9 dollaru 93. Так. Bunisini ko'ramiz. Hozir narxi 11 dollaru 45. Так, 9 dollaru 93 ekan. 5 dollardan. Mana shu hammasi 5 dollardan.